Murod aka, muncha qaltirayapsiz? Xolidajon, с днем рождения. Judayam hayajondaman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Mana sovg'a senga. Seni sevaman. Chal, chal, chal. Ko'ngil torimni chal. Ko'nglimdagi Voy ular, Murod aka menga telefon sovg'a qilibdilarmi? Voy! Sevgilimni ko'rdingmi? Ha, o'lding qaltirab. Lekin sen zo'r chalding. Xuddi unikini chalganday bo'lding. Kimnikini? Bitcoinnikini. Yur, endi man senga yuriyman. Yuriysanmi? Ha, Toyir Masanikida yur. Endi sevgilimni nima qilaman? Uylanasan. To'ydan keyin zo'r bo'ladimi? Va Toyir Mazza 300 gramm kolbasa qovuring tuxumcha bilan. Buxanka. Buxanka chimchi salat bilan. Lekin yomon chalar ekansan. Chalishga usta ekansan. Qayerda o'rganding? 4 yil konserva bankada nimaga o'qidim man? Konservat banka? Konservatoriya. Konservatoriya. Qanday chalyapsan sen bunday? Qilyapsan? Ichingga tortasan. Ha.